Ava Međurinin mashhurlik yo'li. Ava Međuri 2006-yil 6-sentyabrda AQShning Nyu-Jersi shtati Manlapa shahrida tug'ilgan. U juda yaxshi muhitda o'sgan. Uning otasi Rob Međuri o'sha paytda Nyu-Jersida politsiya leytenanti bo'lib ishlardi. Onasi Kimberli esa ultratovush texnologiya lavozimida edi. Avaning bir akasi va bir ukasi bor edi. Oilada yolg'iz qiz bo'lgani uchun u barcha oila a'zolari tomonidan juda erkalangan va himoyalangan. Uni juda quvnoq, muloyim qiz sifatida tasvirlashgan. Yoshligidanoq u ijodkorlik va tashabbuskorlikni namoyon etardi. U bolaligida noutbukida stikerlar ishlab chiqarardi. Sinfdoshlari uning iste'dodidan xabar topgach, stikerlarni ularga sota boshlagan. Ava o'smirligida uning oilasi Floridaga ko'chib o'tishga qaror qildi. O'sha payt Ava va uning akasi hali ham davlat o'rta maktabida o'qishardi. Qiz shuningdek ayollar futbol jamoasining a'zosi ham edi. 2020-yil mart oyida COVID-19 epidemiyasi paytida Ava o'zini izolyatsiya qilgan holda TikTokni o'z telefoniga yuklab oladi. U mashhur treklarga raqsga tushgan yoki akalari bilan hazillarda qatnashgan har xil videolarni joylashtira boshladi. Pandemiya davrida uning mashhurligi oshdi va obunachilari soni 1 milliondan ortdi. Ularning deyarli 4dan 3 qismi erkaklar edi. Uning tabassumi, go'zalligi va jozibasi har bir videosi ostida sharh qoldirgan bir obunachining e'tiborini ayniqsa tortdi. U Erik Rohan Justin Hindistonda tug'ilgan, ammo onasi bilan AQShda yashayotgan yigit edi. Erik yaxshi talaba bo'lib, u ayniqsa matematikani yaxshi bilardi. Ijtimoiy tarmoqlarda Avani kash qilganida Erik 18 yoshda edi. Uning Avaga bo'lgan qiziqishi tez orada maniyaga aylandi. Erik Ava uning mavjudligi haqida bilishini va unga e'tibor qaratishini xohladi. Erik nafaqat qizning videolariga izoh qoldiradi, balki uni kuzatishni ham boshlaydi. U akalar bilan o'ynayotgan onlayn o'yinlariga kira boshlaydi. Avvaliga Ava unga xushmuomalalik bilan javob beradi. Erik Ava bilan yaqinlashishga urinib, u haqida ko'proq ma'lumot olishni boshlaydi. Qizning sobiq sinfdoshlari bilan aloqaga chiqadi. Ava to'g'risidagi har qanday ma'lumot uchun ularga pul taklif qilgan yoki uy vazifasini bajarib bergan. Shu tariqa yigit qizning suratini, shuningdek telefon raqamini oladi. Yigit unga xabarlar jo'natib, mobil telefoniga qo'ng'iroq qilib boshlaydi. Siz Ziyoda va YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bizga obuna bo'lib, izoh va like'larda faol bo'ling. Shunda biz sizga yanada qiziqarli videolarni tezkorlik ila ilinamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Davom etamiz. Bir kun o'z suhbatda Erik qizga selfi uchun pul to'lashni taklif qiladi. Ava bu taklifni u bilan yaxshi munosabatda bo'lgan ota-onasi bilan muhokama qiladi. Suhbatdan so'ng ota-onasi rozi bo'lishadi. Erik qizning ikkita surati uchun 300 dollar to'laydi. Biroq uning niyatlari unchalik begunoh emasligi ma'lum bo'ladi. Birinchi foto suratlarni olgandan so'ng u intim foto suratlarini so'raydi. Bu Avani g'azabini keltiradi va u uni barcha platformalardan o'chirib tashlaydi. Erikning dardi hasrati qiz bo'lib qoldi. U haddan tashqari tashvishlanadigan va xavotirlanadigan bo'lib borardi va uning bu holati oxir-oqibat noto'g'ri harakatlarga olib keldi. Ava uni platformasidan bloklashidan so'ng yigit unga ko'plab kechirimlar jo'natadi. So'ngra 500 dollar solib xat yuboradi. Shundan so'ng qizning otasi Erikka ogohlantirish xabarini yuboradi va u qizi bilan aloqa qilishni to'xtatishni talab qiladi. Biroq Erik tobora umidsizlana boshlaydi va qizga yaqinlashish uchun nomaqbul yo'llarni qidira boshlaydi. Bir xabarda u Avaning sobiq sinfdoshidan quroli bormi, boshqa yozishmalarda esa u qizga hujum qilish niyatini bildirgan va eshigini o'q otib buzib tashlashi mumkinligini yozgan.
va bu tahdidlar haqida bilib qoladi. Ularning haqiqiyligini isbotlash uchun ismi oshkor etilmagan sinfdoshi Avaga shunga o'xshash xabarlar olinganini aytadi va Erikning o'sha telefon raqamidan olingan boshqa xabarlarni ham unga jo'natadi. Qo'rqib ketgan qiz darhol ota-onasiga hammasini ma'lum va oshkor qiladi. Qizning ota-onasi Rob va Kimberli hech qachon bunday vaziyatga duch kelishmagandi. Ular Erikning shaxsiyati bo'yicha o'z tekshiruvlarini o'tkazishga qaror qilishadi va uning tahdidlarini ahamiyatsiz deb hisoblab, rasmiylarga murojaat qilishmaydi. Rob uni oddiy Cowboy deb atab, undan hech qanday xavf kutmaydi. 2021-yil 10-iyul kuni soat taxminan 4:30 da fanatdan ta'qibchiga aylangan Erik qurol bilan qurollanib, Mejurilar oilasi yashaydigan uyga yetib kelib, eshikka o'q uzadi. Uni darcha ochib ichkariga kiradi. Erik aniq missiya uchun jihozlangan edi. U Amerikaning yirik do'konlar tarmog'i xodimining ko'k jiletini kiygan, himoya ko'zoynagi va quloqchinlari bor edi. Mejurilarning uyi bir qavatli bo'lgani uchun yotoqxonalar o'q ovozi eshitiladigan joyga juda yaqin joylashgandi. Avaning yotoqxonasi eshikning narigi tomonida joylashgan edi. Shuning uchun o'q ovozi eng ko'p unga eshitilgan. Qiz bu ovozni eshitishi bilan ko'kragi bilan qattiq qo'rqdi va karavotdan sakrab turib koridorga qaradi. U eshikda teshik borligini ko'rgach, o'zini himoya qilish uchun beixtiyor bir adyol, bir shisha suv va mobil telefonni olib, umumiy hammomdan o'tib, ukasining xonasida yashirindi. Avaning otasi sobiq politsiyachi edi. Shuning uchun u ko'p yillik tajribaga muvofiq harakat qildi va quroli tiqilib qolgan Erikni haydab yuborishga harakat qiladi. Shu payt hujumchi qochib ketadi. Rob esa uning ortidan quvadi. Shu orada Kimberli tez yordam xizmatiga qo'ng'iroq qilib, uyga bo'lgan hujum haqida xabar beradi. Ta'qib paytida Rob tizzasiga yiqiladi. Bu esa hujumchiga qochish imkoniyatini beradi. Ofitser ro'yxatdan o'tgan o'qotar qurolini olish uchun uyga qaytib keladi va old eshikni qo'riqlashda qoladi. Politsiya kelishini kutayotganida Erik yana uyda paydo bo'ladi. Rob unga qurolini tashlashni buyuradi, lekin yigit bu buyruqqa e'tibor bermay qurolni unga qaratadi. Avaning otasi hujumchini otib tashlashga majbur bo'ladi. Yetib kelgach, politsiya hujumchi haqida dalillar to'plashni boshlaydi. Uning buyumlari tekshirilganda fotosuratlar va Avaning yuzlab soatlik videolari bilan to'ldirilgan ikkita uyali telefon topiladi. Politsiya hisobotida aytilishicha, o'ldirilgan odam sog'lom bo'lmagan. Kimberli yigit haqidagi barcha mavjud ma'lumotlarni, jumladan uning tahdidli SMS xabarlarini politsiyaga taqdim etadi. Keyinchalik politsiya Robga Florida qonuni bo'yicha u o'z oilasini himoya qilish huquqiga ega ekanligini aytadi. Politsiya tergovi paytida shuningdek Erik Avaning telefon raqamini do'stlari va sinfdoshlariga sotib, unga qo'ng'iroq qilish yoki SMS yozishni so'ragani ham aniqlangan. Voqeadan keyin jurilar do'stlarinikiga ko'chib o'tishga majbur bo'ladi. Ijaraga olgan uylariga qaytganlarida esa mulk egalari shirkati uy egasiga xat jo'natib, ularni ko'chirishni talab qiladi. Mahalliy aholi nuqtai nazaridan Avaning ijtimoiy tarmoqlardagi faolligi ularni o'zlarini himoyasiz his qilishlariga va tinchligidan mahrum etayotganliklariga sabab bo'layotgan ekan. Ava o'z izdoshlariga nima bo'lganini aytmaydi, chunki qiz bu voqea uning obro'siga ta'sir qilishini xohlamasdi. Odamlarning e'tiborini atayin jalb etmoqchi deya o'ylamasliklari uchun hamda xavfsizlik nuqtai nazaridan u Jersey'dagi barcha do'stlari va izdoshlarini akkauntidan o'chirib tashlashga majbur bo'ladi. Bu darhol norozilik va qattiq tanqidlarga sabab bo'ladi. Ko'p o'tmay onasi Kimberli Ava bilan qiziqayotgan iste'dodlar bo'yicha agentdan taklif oladi. Agent ularni Los-Anjelesga taklif qiladi. Shunda u nufuzli odamlar bilan uchrashishni va o'sha yilning 17-iyuldagi Qizil Gilamdagi tadbirga qatnashishi mumkin edi. Buni qarangki, o'sha mudhish voqeadan atigi 7 kun o'tgach Ava Globe of Girls moda
Qo'g'irchoqlarning yangi liniyasi taqdimoti premyerasida ishtirok etadi. Ushbu shouda hashamatli villada yashaydigan va taassurotli sarguzashtlarga duch kelgan 6 nafar yosh ishtirok etdi. A va onasining so'zlariga ko'ra, bu qizi uchun juda zarur va yoqimli o'yin kulgu bo'ldi. Avgust oyi boshida Ava pullik mobil xizmat orqali uni qizaloq deb chaqiradigan erkakdan xabar oladi. Bu yana oilada xavotir uyg'otadi va ular yangi ishni tekshirish uchun darhol huquqni muhofaza qilish organlaridan yordam so'rashadi. Tekshiruv davomida xabar jo'natuvchining ismi ro'yxatga olinib, u jazoni o'tayotgan huquqbuzarning ismi sharifiga mos kelishi aniqlangan. Avaga yo'llagan xabarlari uning yana qonunni buzayotganini ko'rsatardi. Ayni paytda men juri oilasidagi voqealar maktabda muhokama qilinishda davom etdi. Ma'lum bo'lishicha, Erikdan Avaga hujum qilish niyati haqida xabar bergan o'sha yigit Ava bilan bir maktabda o'qishni davom ettirgan va yangi stalkerga aylangan. Ava uni kuzatib borayotganini his qilgan va bu haqda Rob va Kimberliga xabar bergan. Natijada jurilar oilasini maktabga hamda rasmiylarga murojaat qilishga qaror qilgan. Shundan so'ng Avaning sinfdoshlaridan biri unga ta'qib qilayotgan yigit o'q otish joyida quroldan o'q uzayotgani tasvirlangan videoni yuborgan. Avaning hissiy holatiga tez-tez ta'sir qiladigan hodisalar tufayli uning xavfsizligi uchun tashvishlangan ota-onasi uni maktabdan ajratib oladi. Futbol darslarini ham to'xtatib, qiziga xususiy o'qituvchi yollaydi. Oxir-oqibat ularning oilasi advokati Jeyms okrug sudiga ta'qib qilishni to'xtatish to'g'risidagi ariza bilan murojaat qiladi. 28 fevral kuni Ava guvoh sifatida sudda ishtirok etadi. Oradan 7 oy o'tib, 2022 yil 22 fevralda Mejurilarning uyiga qilingan hujum va voqealarning fojiali oqibati haqidagi xabar keng tarqaladi. Bu safar oila The New York Times gazetasiga intervyu berishga rozi bo'ladi va birinchi marta o'zlarining dahshatli tajribalari haqida gapiradi. Ota-onaning aytishicha, bu ishni ommaga oshkor qilishdan maqsad internetdagi shon-shuhrat haqiqiy hayotdagi zo'ravonlikka olib kelishi mumkin ligi haqida xabardorlikni oshirishdir. Ava boshdan kechirgan barcha voqealarga qaramay, ota-onasining qo'llab-quvvatlashi bilan ijtimoiy tarmoqlar uchun o'z videolarini suratga olishda davom etadi. Ular kasal odamlarning qizini platformalarni tark etishga va orzulardan voz kechishga majbur qilishlarini xohlamasliklarini bildirdilar. Kimberlining fikriga ko'ra, ular o'z oilalari uchun eng yaxshisini tanladilar. Garchi ular buni hamma ham tushuna olmasligini tushunishgan bo'lsalar ham. O'shanda Rob qiziga o'z qarorlarini qabul qilishiga va uni qo'llab-quvvatlash kerak deb hisoblagan, chunki bu uning tiklanishiga yordam berishiga ishongan. Kontent yaratish va video olish Ava hayotining ajralmas qismiga aylangandi va uni bundan mahrum qilish qiyin bo'lar edi. Avaning so'zlariga ko'ra, u kechqurun videolarni platformasiga joylarkan, ko'zlarini uyquga yumib ulgurmasdan ertalab qarasa-ki, uni ko'rganlar soni u kutganidan ham ko'p bo'lgan. Bundan-da boshqa hayajonli narsa yo'q edi u uchun. Uning otasi qizining quvonchini Rojdestvo kunidagi hissiyotlar bilan taqqoslardi. O'z navbatida qiz ko'pchilik bu qarorga qarshi bo'lishini va uni katta foyda uchun bu ishni qilayotganda ayblashlarini teran anglashini tan oladi. Uning ta'kidlashicha, uning birgina maqsadi bu tajriba edi. Hozirda Ava eng yaxshi video platformasida ishlashda davom etmoqda. U yerda u 1700 dollar ishlab topadi. Homiylik shartnomalari orqali bu summaga yana minglab dollarlar qo'shiladi. Uning xuddi shu ijtimoiy tarmoqda yana 3 akkaunti bor. Shuningdek, u Gollivud va Reality TV prodyuserlarining e'tiborini ham tortgan. Shuningdek, homiylik va boshqa ijtimoiy tarmoqlar uchun taklif ham olgan. Masalan, mahsulotlarini reklama qilish uchun. U shunchalik o'stiki, endilikda inqirozlarni boshqarish bo'yicha ixtisoslashgan advokatga ega. Shuningdek, uning nomiga kompaniya ham ochilgan. Siz Ziyota va YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun tashakkur. Kriminal loyihasi sizni xuddi tergovchi va isqvorlardek aqlli va hushyor bo'lishga undaydi.